Assalomu alaykum bozor dunyosi kanali a'zolari, siz bilan Umidjon Modralev. Kanalimizning hurmatli a'zolari va youtuberlar va kafe ishqibozlari, mana qurilish materiallarini ponni ko'rib boryapmiz. Bu yer mana Marg'ilon sentri. Bag' sentrdan kelganingizda chap qo'lda, Kaminat bozoridan va undan kelganingizda o'ng qo'lda keladi. Mana nomerlarini ham ponni chiqarib beramiz. Chotki qilib kafelar narxlarini, nimalarini hammasini aytib ketamiz. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar, ekraningiz o'ng tomonida qizil podpisasi tugmasi bor. Shuni bosib qo'ying, biz muntazam videolarimizni ko'rib borasiz. Do'stlarga foydalisi. Bo'lmasam qani ketdik. Qani bo'lsam? 35 oq sirdaryo. 30ga 45. Aha. Sirdaryoga narx tushib beramiz. 40 ming. 50 toshkentda kvadrat 40 mingda bular. 50 toshkentdagi sifati yaxshi, bular 50 ming so'm qilib beramiz. Aha. Mana 30ga 45 ming sirdaryoda martli. Aha. Bular 50 ming so'm narxlar tushib beramiz, bog'lab qilib beramiz. Bu yerda qaysi sirdaryo 30ga 45. Aha. Xo'p, narxlar shunaqa bir xil, 50 ming narxlar tushib beramiz. 50 ming so'm. Bular sirdaryo 30ga 45. 3 degan yo alohida bo'tib chiqqan 3 degan ha. Bular 30 yaqin sirdaryodagi narxlari 50 ming tushib beramiz. Sifatlari yaxshi, kastrasi 50 ming so'm bular. 50 ming so'm. Aha. Xo'p, bular ham 72.13 bu sirdaryodagi narxlari 50 ming so'mdan 1-2 so'm tushib beramiz. Tog'olasi kelish bo'lsa o'zaro qilib beramiz. Ultim narxiga qilib beramiz. Bu ham sirdaryo. Bu ham sirdaryo. 30-45. Qonlari komplekt ham yo'q. Ha. Bu Farg'ona 20ga o'tib 78. Buni 32 ming naqd qilib tushib beramiz, o'zaro qilib beramiz. Aha. Bular ham sirdaryo. 30-45 bular. Mhm. Buni narxini aytib qo'y, gullinglar. Bularda ham 50 ming tushib beramiz, o'zaro qilib beramiz. O, mana bu yangi 71.03, bu ham 50 ming tushib beramiz. 30-45 sirdaryoniki. Maqal faskalar ochilgan, chiroyli, pol-mol hamma komplekti bor. Bular 20ga 30 Farg'onaniki, Modernaniki. Bularda 30 ming so'mdan qo'yamiz. Polo mol hamma yo'q bu bor. 30 ming so'm. 30 ming so'mdan qo'yamiz. Xo'p, bular ham mana shunaqa. Gullar har xil. 20ga 30, mana gullar har xil. Puli bir xil. Pullar bir xil. 30 ming kvadrat. Tepadagi oshxonaniki. Birinchisi qanaqa? Kofe? Oshxonaniki. Oshxonaniki. Nechiga necha? 30ga 45. Ikkinchisi ham shunaqa. Hammasi narxi bir xil. U panolar Xitoydagi, ularda ham 1.2 ming tushib beramiz. 120ga 180. Bu asosan darvozaxonaga qo'yiladi, o'rtaga. Razmeri qancha dedingizmi? 120ga 180. 120ga 180 kafe. Xo'p. Xo'p, uni necha bildingiz ana nimani? 1.2 ming tushib beramiz. 1 million 200 ming tushib beriladi. Buni ham yana bir variantlari bor, ortiga qoldi, tomonga keladi. Nari kichkinasi nechiga necha dedingiz? 1.20ga 1.20. 1 million tushib beramiz. 1.20ga 1.20. 1 million so'm kami bor. Hamma nimalari bor ekan, kilisi, hamma narsalari bor. Agar mavodi usta topolmasa, ustalar ham bosiladi. Kafelni xullas hamma yo'q, oyoqda nimalar. Bu nimalari necha pul bir pastdagi palovi 34 gullilari bor ana. Aha. Ularda 35 ming so'm tushib beramiz ularga. 35 ming. Hammasi bir xil. Aha. Bularda raqamlarni tashlasam bo'ladi, rasmlari bor-ku. Aha. Ichkan qasa raqamlarni ham qo'yib turib, montajlagan. Bo'laveradi aka. Bu temirlar bir joylarga qo'yiladiganlarda endi. Aslan ham qopqa borsa. Gulolar xollagan svetlarni bor ekan. Nikkel, los svet. Bular necha puldan aka? Bu necha metrlik bo'ladi bu? 2.5 metr bitta tuni 13 ming. Ranglar hammasi bir xil narxi. Yo har xilmi? Har xil. Mana ular chi mana bu qanaqasi? 35. Zinaniki necha pul? 25 ming. 25 ming.
2 yarım metr boyu yine. Bu nikiller ya, şu 13 mi? Nikiller ama 12 mi? Ben onu istiyor, adı ise. Ben Burçaylık. Burçaylık. Ne iş bul bu? Ben 25 bin. 25 bin lan. Kile, bu kile mi bu lan ki? Gruntovka kile ile. Kile ile ara o şu numaralar ne iş bul lan indi ki? Bu Rakseski ile ara. Aha. 25 bin. Kilosu 25. 1 kilosu ne iş kadar ki? 7-8 kadar. 1 kilosu 7-8 kadar ki yeterli benim. Gürün topki kirli hemen yoluna mevcut edildi. Dedi mi? Bana o kafeliler ne çıkıyor? Basın indik ya mı? Bana ki. Ula basın indik ya. Bu yüzü kadar mısın? Kökü. Bana o karası 150 misin? Kvadrat da? Kvadrat da. Taşkendeki şişeli. Aha. Sıfatlı zor bilerdi. Ölçmeyedi. Bu Toshkentniki. Toshkentniki. 140 ming. 140 ming. Har ikisi 150 ming tushib beramiz ularga. Bu ham Toshkent. 150 ming. Bu Sovet ichi. Ya'ni bu ham 150 ming. Kvadrat. Shishalikdan. Xullas kafe zot hammasidan boraganda, libo'yini zakaz qilsa, olib keberlar. Suvram urali vodiy bo'y. Dastavkalar va vodiy bo'y. Kelishilgan holatda. Kirishim ham olatman. Bu flotkazmalar hamma flotkazma farqi yo'q, ne? Olib sotarlar aloqa chiqishi bo'lsin, kelishilgan narxda do'kon ochmoqchi bo'lganlar. Ha, zo'rdan birinchi qo'llar. Bo'ldi. Aziz obunachilar, bemalol olib sotarlarga ham do'konlarga ham yetkazib berishar ekan, kelishilgan narxda atrofdan arzon qilib, fonning kafelar kataloglari ham bor ekan. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz ekranda aksiyada. Bemalol chiqaveradi. Marg'ilon shahrida magazinimiz. Yo'roq oldi. Nomerlarni qo'yib yuboringlar, lekin nomeringiz nechchi? 97'lik manzillar yo'q. Mana. Xo'p, manzillari, Telegramlari, saytlari, telefon nomerlari 97'lik 143 52 51. Aloqaga chiqarasizlar. Us kafel. Donaga ham optimiyam kelishilgan holatda qilib berishadi.